Aziz, munis va mo'tabar Atanchayeva Mavjuda opa, sizni kirib kelayotgan 1-oktyabr, Ustozlar va murabbiylar kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ushbu zahmatli va ulug' kasbingizdan baraka topib, xalq duosida bo'lib yurishingizga tilakdoshman. Tanangizdan sog'lik, oilangizdan baxt, yuzingizdan tabassum hech qachon arimasin. Hurmatli Bahora Yangiboyevna, sizni 1-oktyabr, O'qituvchilar va murabbiylar kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. Oilangizga tinchlik va totuvlik tilayman. Bayramingiz muborak bo'lsin. Dunyodagi eng yaxshi ustoz deb siz tanlandingiz, tabriklayman. Kattakon rahmat. Tanitar senga keng dunyo. O'zingizga omad, ishingizga omad tilayman, o'zingizga sog'lik tilayman. Bitmas tuganmas baxt hamroh bo'lsin. Rahmat. Yaxshida ustoz, yaxshida onadek azizdir, otadek aziz, tanib bo'larmidi dunyoni o'zi. Hurmatli Anarboyeva Gulbahor, sizni 1-oktyabr, O'qituvchilar va murabbiylar kuni bilan tabriklaymiz. Arzimasa ham tabriknomamizni qabul qilasiz. Rahmat, asalim. Rahmat, o'zingni ham bayram bilan tabriklayman. Bayramni yaxshi o'tkazing. Rahmat tabriknoma uchun. Hurmatli Murodova Sanobar, sizni 1-oktyabr, O'qituvchilar va murabbiylar kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. Oilangizga tinchlik tilab qolaman. Bayramingiz muborak bo'lsin. Ustoz yaxshida. Hurmatli Yunusova Matluba, sizni 1-oktyabr, O'qituvchilar va murabbiylar kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. Rahmat. O'zingni ham tabriklayman bugungi bayram bilan. Onadek azizdir, otadek aziz, tanib bo'larmidi. Hurmatli Mengliyeva Gulzoda opa, sizni 1-oktyabr, O'qituvchilar va murabbiylar kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ustoz yaxshida. Hurmatli Ismatullayeva Rahbara opa, sizni 1-oktyabr, O'qituvchilar va murabbiylar kuni bilan tabriklayman. Arzimasa ham tabriknomamizni qabul qiling. Bo'larmidi dunyoni usiz, har qancha tursak kam xizmatida biz, ustoz yaxshi. Hurmatli Xoldor va Madina, sizni 1-oktyabr, O'qituvchilar va murabbiylar kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. Arzimasa ham tabriknomamni qabul qilasiz. Hurmatli Haqnazar va Zilola, sizni 1-oktyabr, O'qituvchilar va murabbiylar kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. Rahmat. Sizni ham tabriklayman. Hech qachon yuzingdan tabassum arimasin, asalim. Xizmatida biz, ustoz yaxshida, ustoz yaxshida. Onadek azizdir, otadek aziz, tanib bo'larmidi dunyoni usiz, har qancha tursak ham xizmatida biz, ustoz yaxshida, ustoz yaxshida.